Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Do'stlar, sizlarga yana bir ajoyib she'rimizni o'qib bermoqchiman. Bo'lmasam boshladik. O'tib borar shoshqaloq yillar. Qayrilmaydi bir zum ortiga, armon qilib qolmasin dillar. Onangizni yeting qadriga. Qololmaysiz vaqtni to'xtatib, fursatlarni qo'lidan tortib, ishdan ortib, ro'zg'ordan ortib, onangizni yeting qadriga. Tashvishlari ko'p, yumushlar jarang, ulgurasiz zo'rma-zo'r arang. Axir qarib bormoqda qarang, onangizni yeting qadriga. Duo qilib turar ko'ngil to'q, siz bilmaysiz sog'inchlari cho'q. Bugunda bor, ertangizda yo'q, onangizni yeting qadriga. Mehr bering ko'nglini chog'lab, qo'ymang sira yuragin dog'lab. Topolmaysiz ertaga yig'lab, onangizni yeting qadriga. To'yib oling so'zlariga ham, to'yib boqing ko'zlariga ham. Bag'ringizda bosib dam-badam, onangizni yeting qadriga. Biling do'stlar, umr g'animat, diydor, baxt va surur g'animat. Onangiz bor bu dunyo jannat, onangizni yeting qadriga. Do'stlar, juda ham ajoyib she'r ekan. Do'stlar, kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar, hali bundan ham zo'r she'rlar oldinda. Rahmat hammaga. Sizlar bilan shoir bola.